qo'ysa, shu kalitni berib yuboraman. Powerbank, powerbankni buzib tashlayapti o'rtoqlar. Mashinalar bilan tanishib olamiz. Meniki bitta motorli BYD Han. Maniki ham почти shunaqa bitta motorli BYD Seal. Mashinani xarakteristikasi bilan tanishadigan bo'lsak, meniki мужской bitta beradigan naqd 245 ta ot kuchi bor. Nima farqi bor? Maniki спортивный roq ko'rinishga ega. Bu degani havoni yaxshi kesadi. Ot kuchiga keladigan bo'lsak kamroq, lekin vazni shunga yarasha ham sal kamroq. Ko'p gapirmaymiz-da, o'rtoqlar. Mana shu mashinalarni rostdan poygasini ko'rmoqchimisizlar? Kommentariyada Han yutadi deb yozib qoldiringlar. Agarda BYD Seal yutadi deb o'ylasanglar, kommentariyaga Seal deb yozib qoldiringlar. Agar BYD Seal mani Hanimni yutadigan bo'lsa, kalit shunda berib yuboraman shu bolaga. Kommentariy 20 mingtadan oshgan kuni mana shu haqiqiy powerbanklarning jangini ko'rasizlar. Aktiv portlatamiz, qani ketdi.